hisoblang. Quyidagi misollarni ishlab chiqamiz. Birinchisi. Bu ifadani hisoblash uchun biz umumiy maxrajga keltiramiz. Sinus 36 gradus ko'paytirib kosinus 12 gradus. Minus kosinus 36 gradus ko'paytirib sinus 12 gradus. Umumiy maxraj ikkalasini ko'paytmasin. Suratida ayırmanın sinusu formülası geçiyor şu yani suratı. Demek suratını biz sinus 36 gradus minus 12 gradus diye yazsak burada. Mahrasını özünü köçer bir yazalımız. Suratı sinus 24 gradus geteyim. Bunu hem biz sinus 2 köpaytiruv 12 gradus deb yozishimiz mumkin. Endi sinus 2 alfa formulasini qo'llaydigan bo'lsak, suratiga 2 sinus 12 gradus köpaytiruv kosinus 12 gradus. Buni hosil qilamiz, mahrajini o'zini yozamiz. Sinuslar qisqarib ketadi, kosinuslar qisqarib ketadi. Natijada biz 2 ni hosil qilamiz. Shunday qilib, birinchi misol mana bu ifoda 2 ga teng ekan. Xo'p, keyingi misolga o'tamiz. Katangens alfa 1/8 ga teng bo'lsa, u holda mana bu ifodani toping. Nima hisoblaymiz ifodani? Bu yerda sinus 2 alfa formuladan foydalanamiz. Teng sinus 2 alfa 2 sinus alfa kosinus alfa ga teng. Bunu özünü köşerip yazalımız. 2 sinus kvadrat alfa. Mahrajda ham şu formülanı kollayımız. 2 sinus alfa kosinus alfa. Koşu. 2 kosinus kvadrat alfa. Suratıdan 2 sinus alfanın kapsına taşkarge çıkaramız. 2 sinus alfa. Kapsışı da kosinus alfa koşu sinus alfa koladı. Mahrajdan 2 kosinus alfani qavsdan tashqariga chiqaramiz. Qavs ichida sinus alfa qo'shilib kosinus alfa qoladi. Ularni qisqartiradigan bo'lsak, ikkilarni ham qisqartirsak, u holda sinus alfa bo'lib kosinus alfa, ya'ni tangens alfa qoladi. Va bizga katangens alfa berilgan 1/8. Tangens demak uni teskarisi. Nima u? Tangens alfa 8 ga teng ekan. Shunday qilib, mana bu ifoda agar katangens alfa 1/8 ga teng bo'lsa, bu ifoda 8 ga teng. Endi navbatdagi misolga o'tamiz. Bu ifodani biz quyidagicha yozamiz. Kosinus pi taqsim 5 ko'paytiruv kosinus 2 pi taqsim 5. Bu yerda sinus 2 alfa formulasini qo'llash uchun mana bu ifodaga biz 2 sinus pi taqsim 5 ni ko'paytiramiz va shu ifodaga bo'lib yuboramiz. Pi taqsim 5 ga barobar bo'lishi kerak. Mana bu ifodaga ham ko'paytirdik, mana ham bo'lib yubordik. Agar qisqartirib yuborsak yana shu ifodani o'zini hosil qilamiz. Nima uchun ko'paytirdik? Chunki mana bu yerda biz sinus 2 alfani, ya'ni quyidagi formulani ishlatishimiz mumkin. 2 sinus alfa ko'paytiruv kosinus alfa teng sinus 2 alfa. Mana bu formulani qo'llashimiz mumkin mana bu yerga. Mana bu ifodaga. Bu holda biz hosil qilamiz sinus pi taqsim 5 ko'paytiruv 2. 2 pi taqsim 5. Kosinusni o'zini ko'chirib yozamiz. Va mahrajni ham ko'chirib yozamiz. Endi mana bu formulani qo'llash uchun bu yerda 2 yetmayapti. 2 ga ko'paytiramiz va yana mahrajga ham 2 ga ko'paytiramiz. Ularni qisqartirib yuborsak yana oldingi ifoda hosil bo'ladi.
Ana endi suratda biz mana bu formulani qo'llashimiz mumkin. Bu holda bu teng bo'ladi. Sinus uni 2 ga ko'paytirsak 4 pi taqsim 5. Mahrajini o'zini yozamiz. Sinus 4 pi taqsim 5 ni biz sinus pi minus pi taqsim 5 deb yozishimiz mumkin. Mahraz yana o'zi mana shu o'zini yozamiz. Bu keltirish formulasiga ko'ra sinus pi taqsim 5 ga teng. Endi mahrajni yozib qo'yamiz. 4 ko'paytiruv sinus pi taqsim 5. Bular qisqarib ketsa 1 taqsim 4 qoladi. Shunday qilib javob bu ifodaning qiymati 1 taqsim 4 ga teng ekan.